O'rtoqlar, hech layk bosib pul ishlaganmisizlar? То есть yutib olganmisizlar? Man yana rasm qo'yib, yana sizlarni qiynagim kelmadi. Shunga oxirgi man bu uchta postimga layk bosasizlar va ana shu layklardan g'oliblarni aniqlaydigan bo'ldim. Lekin asosiy shartim, albatta, hamma homiylarimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak. Просто uchta postimga layk bosasizlarda и misol uchun g'olib bo'ladigan bo'lsanglar, sanaganimizda aynan sizlarni profilinglar chiqsa, kimiki chiqsa ham, shundoq tekshirganimda mani hamma mana bu homiylarimga подписка tashlagan bo'lishinglar kerak. Bor yo'g'i shu. Bugungi kechki прямой efirimizda layk g'olibini ham aniqlaymiz va ikkita insonga 50 dollardan tashlab beraman. Tez mana bu homiylarimga подписка bosib, uchta postimga layk bosinglar.